Assalomu alaykum azizlar. Kanalimga xush kelibsiz. Ushbu videomda men ingliz tilini bir muddatdan beri o'rganib kelayotgan, lekin hali ham ingliz tilida to'liq, chiroyli yoki o'zi xohlagandek gaplasha olmayotgan o'quvchilarimga bir qator tavsiyalarimni berib o'tmoqchiman. Agar sizning ham speaking skills, ya'ni so'zlashuv qobiliyati bilan bir qancha muammolaringiz bo'lsa, albatta ushbu videoyimni diqqat bilan oxirigacha tomosha qiling va inshaalloh umid qilamanki, tavsiyalarimni bajarsangiz, siz ham chiroyli shaklda o'zingiz xohlagandek ravon ingliz tilida gaplasha olasiz. Tayyormisiz? Unda videomizni boshlaylik. Eng birinchi tavsiyam bu: hech qachon ingliz tilingizdan uyalmang. Umuman, har qanday yangi chet tilini o'rganar ekansiz, o'sha tilda gapirayotganingizda bundan uyalmang. Qanday darajada, qanday xatoliklar bilan, qanday aksent bilan gapirasiz, bu muhim emas. Eng muhimi, siz mana shu tilda qandaydir shaklda o'zingizni ifodalay olyapsiz. Fikringizni bildira olyapsiz. Sizni qandaydir qilib tushuna olishyapti va bundan siz hech qachon uyalmang. Mana shu uyalish barrier deymiz biz, sizga to'siqlarni qo'yadi va siz orqaga ketaverasiz. Va mana shu uyalishga olib keladigan yana bir sabablardan biri bu juda ham ko'p testlar yechish, faqat grammatika bilan shug'ullanish. Ya'ni ko'pincha repetitorlarga borsak, o'quv markazlariga borsak va o'zimiz ham mustaqil o'rganishni boshlasak ingliz tilini, biz o'tirib faqat grammatika mashqlarini bajaramiz. Faqatgina testlar yechamiz. Va bunda so'zlashuv praktikasi, amaliyoti bo'lmaganligi sababli keyinchalik ingliz tilini zo'r o'rganib olsak ham, ya'ni grammatika jihatdan, qoidalar va hokazo, biz gapirishda qiynalamiz. Miyamizda juda bir chiroyli shaklda fikr bildiramiz, lekin so'zlashni boshlaganimizda qandaydir g'alati bir jumlalar chiqib keladi. Va buning sababi biz uyalishni boshlaymiz, yetarlicha amaliyot bo'lmaganligi sababli murakkabroq jumlalarni tuzishga qiynalamiz. Shuning uchun tilni, har qanday tilni o'rganishni boshlaganingizda darhol speaking skills, ya'ni so'zlashuv ko'nikmalarini ham amaliyotda qo'llashni, tajriba qilishni boshlang azizlar va aksentingiz bo'ladimi? Xatolaringiz bo'ladimi? Grammatika xatolar, har qanday xatolar. Ularni qilishdan qo'rqmang va uyalmang. Ikkinchisi esa biz gapirayotganda yo'l qo'yadigan xatolar. Doim miyamizda bir fikr bo'ladi. Hozir gapirsam, xato gapirib qo'ysam, shamanda bo'laman, ustuna qulishadi, gapirmay qo'yaqoling, xato gapirib qo'yaman, something like that. Don't do that, okay? Hech qachon xatolaringizdan qo'rqmang. Sizni boshqa bir tilda gapirayotganingizni o'zi bu katta yutuq. Hammaning ham qo'lidan 2-chi, 3-chi, 4-chi, 10-chi tilda gapirish kelmaydi. Ha, bor, insonlar bor. Kichikligidan bir qancha tillarni ota-onasi o'rgatadi, shunday muhitda katta bo'ladi va erkin shaklda bir qancha tillarda qiynalmasdan, xatolarsiz gapiradi. Lekin katta bo'lib o'rganganlar biroz qiynaladilar va xatolarga yo'l qo'yib qo'yishdan qo'rqishadi. Azizlar, umuman qo'rqmang. Bu hech qanday qo'rqinchli, uyatli narsa emas. Agar siz mana shu xatolarni qilib-qilib gapirib olsangiz, bu xatolar ustida ishlashni boshlaysiz. Atrofingizdagi odamlar siz qilayotgan xatolarni tuzatishadi, eslab qolishga harakat qilasiz, amaliyot qilasiz va tez orada o'sha xatolarsiz gapirishni boshlaysiz. Kelishdikmi? Xatolardan qo'rqmaymiz. Keyingi tavsiyam ko'pincha meni juda xafa qiladi va jahlimni chiqaradi.
Darslar davomida yoki bir inson bilan ingliz tilida gaplashayotganimda, ya'ni ingliz tilini o'rganayotgan inson bilan gaplashayotganimda, o'sha inson ingliz tilida xato qilib qo'ysa, darrov kechirim so'raydi. I'm sorry. I'm not blah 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 blah. Unday qilmanglar. Hech qachon ingliz tilida gaplayotganingizda yoki har qanday chet tilida gaplayotganingizda biror bir xato qilib qo'ysangiz, ayniqsa IELTS va shunga o'xshash imtihonlarga kirganingizda xato qilib qo'yganingizni tushunsangiz, oddiygina xatoingizni to'g'rilang. Bu uchun uzr so'rashni keragi yo'q va uzr so'rash aksincha yaxshi emas. Kelishdiga ingliz tilida gapiramiz va xato qilib qo'yganimizni tushunganimizda yoki gapira olmayotganimizda bu uchun uzr so'ramaymiz. Keyingi tavsiyam o'zingizni qiynamang. Ko'pincha juda ko'p tajribamda o'tgan o'quvchilar biroz muddat qolganda kelishadi-da, ustoz, shuncha vaqtim qoldi, tez tayyorlanishim kerak va hokazo shaklida aytishadi gaplarni. Bu yaxshi emas azizlar. Ya'ni, masalan, deylik, juda ko'p ovqat yesangiz, organizmingiz qiynaladi, to'g'rimi? Miya ham organizmning bir, bizning tanamizning bir qismi. Unga ham siz zo'rlab ko'p ma'lumot beradigan bo'lsangiz, uni qiynaydigan bo'lsangiz, uxlamasdan kechalari shug'ullanadigan bo'lsangiz, u ham qiynaladi. Organizmingiz toliqadi va bunda hech qanday ya'ni natija bo'ladi, lekin siz kutgan natija bo'lmaydi, qiynalganingiz qoladi. Shuning uchun bir narsani o'rganishni oldingizga maqsad qilib qo'ydingizmi? Albatta, jadval tuzing. Kun tartibi, haftalik jadvallar, oylik jadvallar, yillik jadval, bilmadim, o'sha tilni qancha muddat o'rganmoqchisiz. Mana shuni o'zingizga maqsad qo'ying, reja qiling va mana shu rejaga qat'iy amal qilgan holatda davom eting. Qisqa muddatda o'zingizni qiynab, zo'rlab, buncha so'z yodlayman, buncha mashq bajaraman qilib o'zingizni qiynasangiz, bu o'rganish jarayonini yo sekinlashtiradi, yo orqaga tortadi, yoki umuman to'xtatib qo'yadi. Shuning uchun hamma narsa oz-ozdan, vaqti-vaqti bilan bajarilgani yaxshi. Xuddi boshqa ishlar kabi ingliz tilini o'rganish jarayoni ham. Chet tillarni o'rganishni boshlarkanmiz, biroz suhbatlashish darajasiga yetganimizdan keyin suhbatlashsak, bizda qandaydir aksent paydo bo'ladi. Ya'ni sheva. Ba'zi so'zlarni xato shaklda talaffuz qilamiz. Bu har doim ham hammada ham bo'lavermaydi, lekin ba'zi insonlarda bo'ladi va mana shu aksenti bor insonlar. Hech qachon uyalmang. Xavotir olmang, agar sizni boshqalar tushunmasa. Aksentlar aslida juda ham ko'p. 160 dan ortiq dialekt, lahcha bor ingliz tilida va balki siz bu siniq ingliz tilingiz bilan, mana shu aksentingiz bilan balki qaysidir aksentda gapirayotgan bo'lishingiz mumkin. Biz bilmaymiz-ku, biz ingliz tilidagi barcha aksentlarni aynan qanday ko'rinishga egaligini bilmaymiz-ku. Shuning uchun qaysi aksent bilan, qanday xunuk bir aksent bilan gapiryapsiz, sizni odamlar tushunmayapti, bular haqida umuman qayg'urmang. Tilni chuqurroq, mukammalroq o'rganishga harakat qiling. Sekin-sekin aksentingiz ustida ham ishlab, o'zingizni hammaga tushunarli shaklga ham keltirib olasiz. Va yana bir eng muhim tavsiyalardan biri, bu o'zingizni hech qachon kimdir bilan solishtirmang. Hech narsada, nafaqat til o'rganishda, balki har qanday sohada, har qanday narsada o'zingizni hech qachon birov bilan solishtirmang. Masalan, akangiz, do'stingiz, sinfdoshingiz, kursdoshingiz, qo'shningiz, Anvar akaning o'g'illari, Halima opaning qizlari, yana kimdir ingliz tilini juda ham yaxshi o'rganib, juda ham oldinga ketayotgan bo'lishi mumkin. Siz unga o'zingizni taqqoslab yoki uyingizdagilar palonchi unaqa qilibdi, palonchi pistonchi bunday qilibdi shaklida gapirsa ham,
siz o'zingizni ularga taqqoslamang. Chunki hammaning o'rganish tezligi, olish tezligi har xil. Kimdir matematikani yaxshi biladi, kimdir tarixni, tillarni, adabiyotni yaxshi o'zlashtira oladi. Balkim sizni til o'rganish qobiliyatlaringiz sekinroqdir. Balkim hozir juda yaxshi bo'lmagan shaklda, keyinchalik esa juda ham yaxshi shaklda, o'sha Anvar akaning o'g'illaridan ham yaxshiroq shaklda o'rganib olarsiz. Buni biz bilmaymiz-ku. Shuning uchun o'zingizni hech qachon birov bilan taqqoslamang, balki o'zingizni kecha bilan, o'tgan kuni bilan, bir oy avval bilan solishtiring. Masalan, deylik, bir oy avval nechta so'z yozdingiz? Deylik, 50 so'z yozdingiz. Okay, bu oy nechta so'z yodla olasiz? 60 so'z yodla olasizmi? Yodladingizmi? Mana shular haqida bosh qotiringlar.